Siz hajjomsiz va har bir mijozga bir xil yondashasiz, lekin natija har xil. Nega bir bemor tez natija ko'radi, boshqasida esa o'zgarish sezilmaydi? Chunki bugungi kunda yaxshi hijomachi faqat bonka qo'yishni emas, balki organizmni tushunishni ham bilishi kerak. Biz master klassimizda hijomaning zamonaviy yondashuvlari, igloterapiya asoslari va psixosomatika bo'yicha muhim bilimlarni o'rgatamiz. Bu bilimlar ko'p yillik tajriba bilan tasdiqlangan va bemorga kengroq qarash, har bir holatni yaxshiroq tushunishga yordam beradi. Agar siz ham o'z ustida ishlaydigan, bilimini oshirishni xohlaydigan mutaxassis bo'lsangiz, bu kurs aynan siz uchun. Master klass tugaydi, lekin yordamimiz tugamaydi. Siz nimalarga erishasiz? Birinchidan, Hijoma tabobat akademiyasiga a'zolik guvohnomasi. Ikkinchidan, hijoma, igloterapiya va psixosomatika bo'yicha sertifikatlar. Bir yil davomida ustozlardan bepul maslahat olish imkoniyati. Amaliyotda uchragan har qanday savolingizga javob olasiz. Biz sizga faqat bilim emas, doimiy qo'llab quvvatlashni ham beramiz. Joylar cheklangan, qatnashish uchun biz bilan bog'laning.